Brusselda Yunonistonga berilgan moliyaviy ko'mak borasidagi tarang muzokaralar davom etmoqda. Bu muzokaralar Yevro pul birligi kelajagiga tahdid solishi mumkin. Payshanba kuni Olmoniya Yunonistonning qutqarish choralarini yana 6 oyga uzaytirish taklifini rad etdi. Afina islohotlar va'dasining ustidan chiqishi va budjet qisqartirilishi lozim demoqda. Oxirgi otashkesim bitimini ta'minlash maqsadida sa'y harakatlarga qaramasdan Ukraina sharqida janglar to'xtamagan. Ukraina hukumatiga ko'ra, siyonchilar Bandargoh shahar, Mariupol atrofini bombardimonga tutgan, siyonchilar esa Ukraina hukumat kuchlarini Donetsk shahriga hujumda ayblamoqda. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti Ebola uchun tez test usulini ma'qullagan. Bu usul tekshirish natijalarini kutish vaqtini keskin qisqartiradi deb ko'rilmoqda. Tashkilotga ko'ra, qon tekshiruvi hozirgi tekshiruvlarga qaraganda aniq natijani bermaydi, lekin natijasi 15 daqiqada ma'lum bo'ladi.